نبندیم به من. رفتنی هم زود میگیرم فاصله. ای، میتونم حرفاتون رو بشنوم. Zamoylari ham qimmat zamoydan qo'yildi, турецкий, shohona. Tepalari ham shohona bo'ldi, koronalar bilan. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yasadik. Упаковка qilayotgandik, hozir videoga qo'ydik. Buni упаковка qilib qo'ydik. Bu oynaligi. Toshkentga доставка bo'lyapti. Ipodromga. Buni, xudo xohlasa, доставка mizni chiqarish arafasidamiz. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bularimizni bir qanotligi 1 800 000 so'mdan bo'ldi. Ikki qanotligi 2,5 million so'mdan qilib berdik. 10 yil garantiyasi bor, hamma yo'g'i joyida. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerni описание ga qoldiraman.